YouTube kanali. Xo'sh, bugungi videomizda mani kanallarim, akkauntlarim haqida bo'ladi. Uzun. Xo'sh, bugungi videoda akkauntlarim haqida aytib beraman. Nechta akkauntim bor, qaysi-qaysilarni ko'p o'ynayman, nima uchun faqat bunda kam ko'pkasi bor. Hozirgacha 70 mingta, 100 mingta bo'lish kerak edi degan savollarga javob beraman. Xo'sh, bugungi videoni katta akkauntimdan boshlaymiz. Bu o'zim ofitsialniy katta akkauntim bo'lib, 7 mingta bo'lib ko'p narsa ko'targanman. Eng ko'p ko'tarilgan shu san bo'ladi. 3gacha chiqilgan. Ozgina qoldi, 8773 ta. Slovan mars bo'lamiz. Bir marta ligaga chiqilgan. Bu zata chiqmoqchi edim. Masalan, Google ko'tarib olib ketdim. Sezon tugashiga 3 soatgina qoldi. Yana eng qizig'i kanalda obunachimiz yozgan ekanda, okay, notebookda akkauntlarni, nimalar yangiliklarni video oling, o'yinlarni telefondan ochishdan uchun qulay va tezroq bo'ladi degan ekanda, men boya kirdimda shu akkauntni o'zini tanishtirish uchun ham kirganim o'ziga video olmoqchi edim. Videoni olib borib, shunaqa chiroyli gaplarni aytib, to'liq yozib bo'lganimdan keyin shuni ochib qarasam, Rockstar'da o'zini musiqasini o'shaman, ovozimdan baland bo'lib qo'ygan, umuman eshitilmagan. Uchun bir yo'la o'zimizni yo'limizni qilamiz deb notebookdan olib qoldim. Xo'sh, buni hammamiz bilamiz, buni 100 million mingta ko'rsatganman. Buni mana yaxshi bilasizlar, akkauntda nimalar bor, nechta foiz borligini. Hali men tushirmadim. Keyingi videoda ochib ko'ramiz bokslarni. 4 ta boks tikitim bor, 6 ta ochdim. Bilan hal tushmadi. Skin berdi faqat. Buni bilasizlar. Yana ikkinchi akkauntimizni o'tamiz. UCH 1703 17 mingta o'tkazib bor. Bundan oldingi videoni, bundan oldingi shortlarni ko'rib kelgan obunachilar bo'lsa biladi. Bitta akkauntimni nasini maqtab chiqqanman, ko'targanimda. O'sha akkauntdan hozircha turibdi. Mana shu video davomida ko'rsatib ketaman. What? Bro, what are you talking about? Bu YouTube kanalini birinchi akkauntimda YouTube'da ham nomi shu edi, vaziyati. Keyin o'zgartirdim Zyrox'ga. Kanal ko'p reklamatsiya chiqmaganligi uchun shu vaqtda shayda tushgan, Ricochet 1 menga bu akkauntni nimasi yoqadi, bir xil payt bermay turib zo'r skindan berib qo'ygan akkaunt bu. O'shan bunda ko'p skin topganman. Tekindan boshlasak deyim. Birinchi bunda Ricochetdan boshlaymiz, chunki birinchi savol bu. Ricochet tomonni chuqur hammasi. Game'dagi bu bling bu story generic bu hammasi bor. Bu sezonda bilmagan odam bo'lmasa kerak. Richard tushganda juda shok bo'lgan videosi ham bor. Keyingi bu esport gazga sotgan men yoqqanligi uchun juda boshqacha yaxshilab qarasaydi. Xo'sh, bunisi bor bizda Piper'da o'sha mashhur Mehaskin Mecha plus Mehaskin. Bu bitta emas, bizda ikkita skin ranglar bor. Shuning uchun bakon juda yoqtiraman. Shularda to'liq haqida, qanday tushgan haqida ma'lumot bergandim. O'sha telefonni yozmaganimda qarasam hech narsa olmagan. Ovozim o'tib qolmagan. O'zani Frank skinni videosi ham bor. Bunda bitta manimcha, bitta Mefetski Frank. Bibi va boshqa akkauntim ekan, unisi 33 mingta, 30 mingta akkauntimda Bibining o'zi hamma skini bordi. Bitta bodyguarddan tashqari. Mr. Bat says Birinchi kirishga sababchi bo'lgan browserlarim Edgar va Bibi. Shekarasiz tufayli men browserga kirib kelganman. Crow. Crowga hozir videoda 16-debuff olayotgan bo'lsa, 16-marta olyapti. Juda tushib ketdi, nerf bo'lib ketdi. Bufflardan birga ham ishlasa bo'laman. Search Vault. Legendarniy videolar chiqqan. Musiqa bo'lib turgan videolar işte kanalda chiqqan. Buni olganman, buni ham olishga ulgurganman. Mazza qilib o'ynaydigan akkauntim shu mani. Men tugagandan keyin ko'p yutqazish bo'lgandan keyin birdan shuni o'tib olaman-da.
Mana shuni o'ynab davom ettiraman. Akont ko'rib chiqdik. Shunda kerakli hamma narsamiz bor. 12 mingta bemalol ko'tarishga bo'ladi. Bu hali ta'min qilibdi. Xo'sh, endi biz hammaga o'sha maqtagan akkauntimizga ko'rishinglar mumkin. 4156 ko'pga bilan ligaga chiqqanmiz. Kimlarlar uchun bu juda oson bo'lsa, kimlarlar uchun bu juda qiyin. Lekin mo'tarabi. Buni o'zim masterga chiqmoqchi edim. Bu akkauntim borligini sezon o'rtasida qilib oldim. 10 kun ichida ko'tardim. Ketma-ket o'ynab ligaga chiqdim. Birinchi marta chiqish. Birinchi ligaga chiqish bo'ldi. Endi ikkinchi martasiga ham buni sezonga ertadan keyin keyin sezonga bemalol chiqamiz. Agar xohlasanglar bemalol yangi akkaunt ochib qo'shilsanglar birga ko'taramiz. Agar shu akkauntingizda bo'lsa. Birinchi marta chiroyli, juda boshqacha ekan. Umuman ko'rmagandim, lekin ko'p proga chiqqanda ham bor. Proga chiqqandan sirini bilmadim, lekin menda ligaga chiqish o'xshadi. Endi masterga harakat qilib ko'raman. Buni sezonda narximga ahamiyat bermaysizlar. O'zim yoqqanligi uchun bu Bakuga skin, enemy. Mana nechta versiya bilan chiqqanim to'g'ri. Где-то 10 ta, 3 ta, 6 ta, 9 ta, 10 ta. 11tasi ham bo'ladi. Bu 10larni olmaydi. Mefidan boshqa 10lar olmaydi. Umrlarni faqat 11 tagina versiya bilan shotgacha chiqib keldi. Hamda ko'tarilmagan hech qaysi. Skinlarni yig'ib o'yinda o'ynash uchun ham sezonal skin sotib oldim. Menga eng yoqadigan Bakuga skin. Kimga qaysi skin yoqsa, kommentda belgilab ketsanglar, o'shanga qarab xulosa chiqargan bo'lardim. Bunda bitta uncha ko'p vaqt yeydigan narsam yo'q. Buni hammada bor, hamma olish ulgurib bo'ldi o'zi. Buni ham olib bo'lgan hamma. Shu ishni qo'yganim bor. Keling, hammaga qiziqqan holatda mana bor ekan, teksta o'chirim mana. Teksta bor ekan. Yaxshi, tekka tushirish ulguribman. Rekashitdachi. Lord Leotud Rika bor ekan, qirol ekan. Keling, Kostrar bor ekan. Yaxshi. O'zim ko'rmagan ko'p narsalar bor ekan bitta. Ahamiyat bermagan ekanman shuncha kirib. Faqatgina shu daraja ko'tarish bo'yicha kirganman. Menda eng yoqadigan biringiz hozirgi o'ramda shuni ko'tarishim kerak. Skinni olish bundan ololmadim, lekin sakmadini skinlari bor. Olsam meter olamiz. Bunda farq yo'q. Bu ham ulguramiz. 4000 ta ko'pga bilan 53 ta bayis, yana o'taba masterga chiqqunimizcha 100 ta ko'p yoqib qolsa kerak. Sizlar birgalikda ko'taramiz shuni. Har kuni har bitta misol uchun Golddan ta'min o'tgan paytda, ta'mindan Mefidan ligaga o'tgan paytda video qo'yib boraman. Agar kanalda aktiv bo'lsanglar, birga ham o'ynaveramiz, birga ko'taramiz. Mana o'sha hammaga qiziqqan holatda ochdim. Har leaderboardga kirsam, har leaderboardga kirgan paytim brawlerlar bo'yicha tursam, 3-4 o'ringa bor yo'q, mana qarab turibdi. Mana 4 5700 gram. Shunga qiziqqan holatda ochgandim. Men shoshildim. Adashdim. Buni sana endi men ko'tara olmayman. Men qanday chinsi bo'ladi. Men bitta ligaga chiqqaniga xursandman. Bular o'zi 4-prestijga chiqib olib, yana bemalol anani o'tirishdi. Masterda turibdi. No, lekin boshqa tema. 4 ko'kkamni. Ammo 3-4 ta bilan hali prestij man yarimda turibman. 500 yillikda. Buni prestij 3 qilmoqchi edim. Kenjini. Prestij 3 qilmoqchi edim. Kim bilsam, ko'tarib tashlash kerak emas ekan boshida. Yani gipertariya hammasini sotib olib, qarasam, buni qancha tez ko'tarsa, raqiblar ham shuncha baland ekan.
o'yladim. Baribir yetdim. Bundan keyin ko'taraman 2 qadam, 3 qadam shu akkauntni. Bu haqida ham video chiqib boradi. Unchalik ko'p emas, lekin aniq o'sha akkauntimiz haqida bemalol ko'p video chiqadi. Hali rank degan bo'lsa-yu, o'sha akkauntda ko'proq masterga olib chiqamiz. Buni ham chiroyli masterga olib chiqib, JBBni Elio Edgar deb ko'rsatish tu holatda turadi bizdan keyin. Bu sizlar bilan birgalikda. Bu meni klubim. Blaziyatdaniki boya ko'rgan akkaunt uchalasining haqida gapirishdim. Katta akkaunt haqida ham. Xo'sh, bunga o'tib olaylik. O'zimizdan mashhur akkauntchamizga keyin davom ettiramiz. Komment o'qidim. Kecha video qo'ygandim. Uncha prosentlar ham olmadi. Nimaga olmadi deb kutib o'tirishdim. Bugun bizdan bitta obunachimiz yaxshi maslahat berdilar. Qizarli emas dedilar. Tushunarli. Men unaqa narsalar yozaveraman. Men nima yetishmayapti, nimani ko'p gapiryapman. Nima haqida ketib o'tasiz, to'g'rilab olaman. Umuman unaqa to'xtatish degan narsaga ko'rsa, to'xtamasdan shorts qo'ymayman, video qo'ymayman. Harakat qilaman kanalni ko'tarishga. 2-3 odam ko'rdi kanalda o'smaydi dedi. Chunki bu akkaunt deydi 2024-2025 dan beri bordi. Anchadan beri video qo'yib kelganman. O'smaydi, o'xshamaydi deb aytganiga, mayli farqi yo'q deb, meni hobbim deb qo'yib kelganman. 157 ta obunachi bo'lganimiz uchun sizga katta rahmat. Buni men boya hozirgina ko'rib turdim. Xo'sh, mana 157 ta, 147 ta, 140 ta, 5 ta bo'lgan saytdan so'rardim. 150 ta bo'lsa yechidim, chatga borardi. Lekin 152 ta bo'lib ketdik. Bu ham ancha katta natija. Endi nasib bo'lsa 200 tagacha qilamiz. 200 dan 250 gacha sizlar bilan birgalikda olib boramiz. Maslahatingiz uchun sizlarga katta rahmat. Sizlar bilan The Rocks bo'ldi. Bundan keyingi videolarni kutib qolinglar. Davom ettiraman.